Pulni ko'rsin, ha. Bir pochkani ol, bir pochkani. Ava bir pochkasi yetadi hozir. Meng uring. Uring. Naqd sana bolasa. Bu banka ilmaydi bu. Yili ters buni banka ilmaydi bu pochka. 72 ga berasanmi? 85. Juda past yuribmiz. Assalomu alaykum, Salom To'rtko'l kanali obunachilari. Bugun xudo xohlasa haftaning bozor kuni 18-may do'stlar. Qo'llanganicha sizlarga qo'ldan Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumanidagi mashinalarning baholarini bilib berishga harakat qilamiz. Videolarimizga like bosib, kanalda yangi bo'lsangiz obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar do'stlar. Har doimgidek kimda kim натяжной потолок ishlatacak bo'lsa, ya'ni uydan remont qilib натяжной потолок ishlatacak bo'lsangiz, ekranda nomerlar bo'ladi, bemalol telefon qilib xizmatlardan foydalanishingiz mumkin. Sifatli tarzda yetkazib, установка, доставка si, o'lchab berishi hammasi ichida bo'ladi. Kelishilgan bahoda ishlab beriladi. Ya'ni натяжной потолок ni pulini to'lashsa, qolgani bilan ishingiz bo'lmaydi, hammasini установка lari bilan ishlab beradi. Salom To'rtko'ldan ko'rdik deb telefon qilaverasiz. Hammaga yaxshi kayfiyat. Bugungi videomizni boshlab bir likelar bilan qo'llab-quvvatlab turasiz. Sparkdan boshlaymiz. Nechanchi yil ekan bu? 2015-yil. Наворот qilingan aldi tarafi. Шумки, rullari hamma joyi bor. Tayyor. Metan ham bor. Metan ham bor. Monitorlari durust do'stlar. Чехол lari hamma joy. Ikkinchi pozitsiya. Ikkinchi pozitsiya. Краска nechik? Arkasında ozgina bor dedi egasi. Tekshirtirib ko'rib oladi. Ichini o'tmay qo'ying. Пятно da, пятно. Necha so'm aytasiz buna? 70 dan kelishib qoldi. 70 milliondan kelishadi. Yurgani necha dedik? Ha? Yurgani Yurgani 345. 345 ming. Klapan salapan tuzildimi? Hava remontdan chiqib, обкатка dan chiqib turibdi, tayyor mashina. Varianti bo'ladimi? Variant barter bor. Barter bo'ladi, eng. Telefon nomer? 94lik 389 92 62. Yo'q, aloqa chiqarasiz. Bu nechanchi yil? Assalomu alaykum. Yılı 11. 11 yilmi? Avtomat 25.700 yuribdi. 25.700. Oh, avtomat коробка 2011 yil do'stlar. Metallari bor. Чехол lar hammasi gezilgan. Arkada banan stoplab наворот qilingan короче. Mashinada краска bormi? Yo'q, zavod. Kichkina motor ekan, birlik motor. Заводской nasi, краска lar. Tuzum, Puli 80 gelişamiz. Qaytarni Telefon asırlar gelişamiz üstünde. Foydalanuvchimi? Egami? Bir ega. Egadan, ha? O Telefon nomer? 33'lik 192 13 94. Alloh chiqarsin. 2017 yil avtomat коробка. Nexia 3 so'rag'anlar. Metalik rangda metallar bor. Поколение metal. Avtomat. Yurganicha bo'ldi buni? 188 ming bo'ldi. Nechada? 184 ta motor remont atilgan, ha, bir marta. Ha. Краска nechik bunlar? Пятно lari bor. Mayda chuyda. Necha so'm? 85 million kelishiladi. Varianti Bor, barter bor. Barter bo'ladi. Mashina barter bor. Ava. Toza mashina bo'lsa-da ustuna pulni beramiz. Aha, telefon nomer? Kelishaveramiz. 94 dan 455 50 05. Bo'ldi, aloqa chiqarilsa. 2012 yil Spark do'stlar, rangi alohida tema, o'zi alohida tema bo'lib turibdi. Avtomat коробка. Avtomatligi aloqada demak. Avo. Uchinchi pedal yo'q, har doimgidek. Mana. To'rtinchi pozitsiya. Yurganicha bo'ldimi? 172. 172 ming yurgan. Ha. Gap bo'lishi mumkin emas. Mashin zo'r do'stlar. Краска lari nechikmi? Bir крыло bor bo'lgani. Ikki крыло bor. Necha so'm? 62. 62 million. Kelishiladi. Yana qaytiladi Ava ustunda. üstünde qaytalamız. Varianti Barter, Bo'lgan. kredit. Kredit ham chiqadi. Ava Telefon nomer? 99 041 93 40. Foydalanuvchisiz ha? Ava. Ay foydalanuvchi telefon chaqirasiz. Nechanchi yil bu? 2015. 2015 yil. Bir yerdan ikkisi bor, xudo xohlasa. 93 ming yurgan, покаления metallari bor. Чехол lari kiyizilgan, Lenin полик tashalgan. 93 ming yurgan. Ikkinchi pozitsiya. Ходовой larni zo'r. Hammasi super. Mana metallari tayyor. Краска si Краска si shu kapotning yuzida bor. Oldingi kapotda bir yuzunda bor bo'lgan. Ichini o'tmagan. Klapan slapon ochilmagan hali, ключ tegmagan hali. Ключ tegmayapman. Necha so'm aytamiz buni? Bunga 77 million Bunga aytamiz. 77 Bunga million. 80 million. Bunga aytamiz. 80 million. Bu nechanchi yil? Bu 15. Bu 15 yil. Ikkinchi pozitsiya ABS, konditsioner ham o'zi bor. Konditsioner ham o'zi bor. Краски? 78 ming yurib turibdi, краска yo'q bunda. Родной, ey? Родной 78 ming yurgan. Leonda полик lar tashalgan, чехол larni o'zlari kiyib beraversa. Metall 65 lik metall. Buni necha so'm dedingiz buni? Bunga 80 aytamiz. Bunga 80 million, orqini? Orqaga 77. Orqini 77. Kelishiladi. Ustunda kelishiladi. Bahosini. Qaytib kelishib beriladi. Yetar yetmasi bo'lsa 10-15 kun qarashamiz. Ana varianti. Xohlasa bank desa bank ham chiqarib beramiz yetar yetmasini. Agar ya'ni mashina o'zbek mashinalari bo'lsa ko'rib barter ham aytaveramiz. Договорный? Договор a yo'q. Договор a bo'lmaydi. Telefon nomer? 97lik 082 9077. Bo'ldi, aloqada chiqarasiz. Nexia 2 va bir legenda dedik, 2015 yil. Hamma o'zi. Zo'r, gap bo'lishi mumkin emas. Nosi bor deysiz? Чехол i bor, ha? Чехол kiyiziladi. Metali bor. Mashina краска si? Родной. Necha yuribdi deysiz? 162 ming yurgan, ha? Yo 67 mi? 162. 162 ming yurgan. Motor ochilmagan. Motor ochilmagan, super. Полный hamma. Свечерni suvarki demay. Zang ham yo'q. Puli necha so'm? 73 kelishamiz. 73 milliondan kelishiladi. Varianti? Yetmagan ozmiz qarashamiz 1-2 oy. Devrnisam bera olamiz. Договор. Договор 1 oy 2 oy undan aniyog'ini. Telefon nomer? 97 dan 787 01 50. Bo'ldi, aloqa chiqarasiz. Do'stlar, hamma Damas so'raydi ekan. Damas orqa tarafda turibdi mashina. Kimdan ekan bu? Nechanchi yil bu? 24. Qo'shib aytib turibdi yana bir narsalarni. 7 oy. Так, 2024 7 oyda ekan, ha? 615 kilometr yurgan, paketlarimda turibdi. Gap bo'lsin. Metan bormi? Metan yo'q. Metan yo'q, benzinda hali. Bugan nomer qo'yildi. Nomer ham yo'q. Nomer ham olinmadi hali. Ana. Ina, shotda. Do'stlar, paket mashina. Hammaga nasib etsin. Like bilan bosib beraversin. Necha so'm endi buni puli? 95 deymiz. 95 kelishiladi. Varianti? Bank hamma narsa bor. Avtokredit, barter bo'ladi. Договор ne? Yo'q, договор. Bo'lmaymi? 60'ini berib, izini davom Yo'q, etsa. 7 oylik. Telefon nomer? 93 bilan 714 73 73. Vallahi aloqa chiqarasiz. Nexia 2 deydi. Nechanchi yil bu? 2010. Ve bir do'stlar Nexia 2 berib boshqacha. Ko'p odamlar tan oldi buni aytan. Yurgan necha bo'ldi? 314 ming. 314 ming yurdi. Halam yuriydi. Metallari bor. Чехол lar полик lar tashalgan. Mashina краска si? Chaka-chuka bor, частный краска si. Частный bor. Motor remont qilinganmi? Dons motor. Remont qilindi. Necha so'm? 38 million so'm. 38 million? Ava. Hazillashib turibmisizlar? Yo'q, 38 million. Ha? Ava siz adingizdan keladigan bo'lsa 37 ham beraman. Gap yo'qmi? Hech qanday Garantiya yerida narsa yo'q mashina. Bir hafta haydab ko'rib ham Haydab ko'rib keyin olaversizlar. olaversizlar. Ha? Bug'ani bir balon qo'yish kerak ekan, Ava. ozroq yelangan. 4 dona balon bosib berasiz. Boshiga o'tdi 1 million 800 1 million 700 ming so'm bo'ladi baloni. Ana, Endi mashina do'stlar. Telefon nomeri 99 950 72 72. Foydalanuvchi sizlar. Sizlar foydalanuvchi barter ham mashina o'xshaydi. Ava. Barter ham mashina. Telefon qilaverasiz. Dokumentdan muammo yo'q. Bo'ldi. Telefon qilaverasiz. Nechanchi yilda deysiz buni? 2009 Nexia 2 mijigarlar ham bor. Sonus tramblyor. Yana mijigarlar turibdi ustida do'stlar, gap bo'lsin. Inspektor antiradarlar ham bor ekan do'stlar. Чехоллары родной, поликlar tashalgan. Mine. Краска bormi bunda? Yo'q, bu firnachi родной. Hamma yeri родной. Zanglar ham ishlanmagan, o'ziniki emas, тачка. Bo'ldi. Qaysi bu? Nishurlarni. Ha, yine. O'ziniki. Kartochkada turibdi. Endi telefonda baribir ko'rinmaydi-ku. Gel, ko'rsangizlar zo'r. Gap bo'lishi mumkin emas. Ajab mashina. Soni stramblyor, 80lik metan, 80lik metallari bor. 2009 ming. 2009-yil. Necha so'm? 68 kelishamiz. Qaytik. Endi qaytamiz yaxshi. Yetar etmasa turing bir oyday. 10 million qaytamizmi? Yo'q, He? O katta mashinadan katta summa qaytadi. hozir 62 ga so'radi. 62 ga so'ralib berilmadi. Hozir so'radi. Telefon nomericha? 99 dan 543 76 75. Boshqa variantlari bo'ladimi? Shu yetar etmasa turamiz bo'lgan. Barter договор Yo'q. bo'lmadan telefon qilaverasizlar. Necha berdingiz? Nechanchi yil dedim? Assalomu. Простой ekan bu do'stlar. Стеклоподъемниклari ручной da. Nechanchi yil ekan bu, брат? 13. 13-yilmi? Necha so'm? 85. Necha so'rab? Osman Duran bo'lsa 70 Necha so'rab? Bermada chimitlab turibdi Necha qara. so'radingiz? Yaxshilab qarab turinglar. Osmon ham so'rab turibmi ya? Siz so'rab turibmi? Yo'q, biza men. Necha so'radingiz? 70. 70 mi? Bering, bering ha, savdo ko'r ekan. Давай unda sodalash. Birini qo'shamiz. Bering, ha. 71 oldu bor ina. Osman. 71 million. Bu tarafdagi. Простой ekan lekin do'stlar. Uçakmi? Mexanika, стеклоподъемниклар ham ручной da. Pulni ko'rsin, ha. Bir pochkini olmaydi bir pochkini. Hava bir pachkisi yetadi hozir. Meng uring. Uring. Maxsus sana bolasa. Bu banka ilmaydi bu. Ili ters buni, banka ilmaydi. 72 ga berasanmi? 85. Bize past 70 bunda. Naqdmi? Naqd deb turibdi. Ko'rsang na pul. Naqd. 13-yil ha? 3-chi. Birinchi pozitsiya. Oo, простой ekan ko'rdim ha. Aynalari Bering брат, savdo ko'ring. Bugun ham savdo ko'ramizmi dedim, lekin bo'lmadi. Bittadan yeri 85 million dedi yine. Gelen gitler ishga ochilib yopiladi. Telefon nomerini ayting og'a. 99lik 210 69 13. 99lik 210 60 9 13. 69 13. Nerni mashina? Kalelni mashina telefon qilaverasizlar. Bittadan yeri 85 ta deydi ha. Bittadan yeri. Ana. 72 dan chiqdilar, bermadilar. So'rayverasiz. Nechanchi degan bu Teko? 99-yil. 284 ming yurgan. 500 kursmi? 500 kurs. Tiko do'stlar. Propandan benzindami? Benzinda. Motor remont qilindi? Remont bo'lgan. Avtol yemaydi. Garantiya. Necha so'm deymiz? 21 million. 21 milliondan kelishiladi. Varianti? Naqd qo'y. Faqat naqd. Telefon nomer? 90dan 263 25 10. Bo'ldi, aloqa chiqarasiz. Nexia bir nechanchi yil ekan bu? 2006-yil. Shampan svetda. Краска родной mi? Краска родной deydilar. Yurgani tak 146 ming yuribdi. Mana mashina do'stlar. Metallari bor, ha? Ha? Sen ham tushmagan orqali. Sen ham yo'q. Orqada парковка ham bor ekan. Парковка ham to'yib gapinglar. Sal pritsep tortdim, tortmadim. 2,5 tortding. Necha so'm aytasiz buni? 55. Kelishiladi. Varianti? Variant naqd. Faqat naqd bo'ladi. Telefon nomer? 94'lik 155 70 30. Aloqa chiqadi. Kelishib. Китайский Damas do'stlar, endi Changan bu, ey? Changan degani. 2007. Bir chetda yurgan ekan, 2007-yil. Detallari bor. Yurgani necha bo'ldi? Yurgani 103 mi? Aniq. 100 mingdan o'tgan, ey? 100 mingdan. To'sh ishlamaydi debdi dedi. Bo'ldi toza. Краска bormi? Hamma ishlab. Краска bormi? Yo'q, краска yo'q. Краска urilmadi, ey? Necha so'm? Endi ozgina evi bormi? Necha so'm? Bo'lishi 38. Bo'ladigan yeri 38 million kelishiladi. Undan ozroq qaytalar chiqib beradi. Ozroq qaytalar. Varianti ne? Variant shu naqd. Naqd bo'ladi faqat. Telefon nomer Telefon nomer 97'lik 97 505 505 49 80. 97'lik 505 49 80. Telefon qilaverasiz. Nechanchi yil bu? 2012. Yil. Spark izlaganlar yana. Spark. Toza balon qo'yilibdi. Paket balon bosilgan 4 tanasi. Metan bor. Yurgan necha bo'ldi? 190 ming bo'ldi. Reflektorlari bor, bokoylari pultda. Поворот qo'yilgan. 3 pozitsiya. Kameralar qo'yilgan. 3 pozitsiya. 3 pozitsiya. Чехол lar, Kamera bor. videoregistratorlar hammasi bor. Mexanik коробка do'stlar. Necha so'm? 55 million. 55 million. Kelishiladi. Kelishiladi ustida. Varianti Variant bank etsak bo'ladi. Bankka chiqadi bu. Ava. Договор barter. Договор ga qarshi bir 2 oyda turib qo'ysam bo'ladi. Yarmini o'tsa. Barter ya. Barter bo'lmaydi. Telefon nomer? Telefon nomer 90dan 590 27 77. Telefon qilaverasiz. Nexia 2 do'stlar, qip-qizil цвет da. Nechanchi yil ekan bu? 2010. Простой. Rul gidrami? Rul gidra. Eksport varianti. Hozir ko'rsatamiz endi eksportini. Ochiqmi bo'ldi? Yurgani necha bo'ldi? 177 ming. Mashina краска si nechik? Urg'unda chiqmayapti. Zanglar ishlangan, a? Ishlangan. Шумка ishlangan ekan. Шумка bor. Eshiklardan шумка. Eksport qog'ozni ishida turadi, olingan ekan шумка dan keyin. Шумка ni tendiqqa kitti o'xshaydi. Shunga shu yerda turadi. Men birovga ishlatdim. Bolalarni ham shu. Necha so'm? 55 aytibmiz. 55 milliondan kelishiladi. Varianti Naqd qilish. Faqat naqd oladi. Telefon nomer? 91lik 378 70 23. Nerni mashina? Berni. Berni mashina, telefon qilaverasiz. Yurtdoshlar, shunday videolarimizni yakunlaymiz. Videolarimiz yoqqan bo'lsa, bir like bosib, kanalga yangi bo'lsangiz obuna bo'lib ko'rishni unutmanglar. Bugungi videomiz shundan yakunlaymiz. Keyingi bozorda nechik mashinalarni tushiradi, kommentariyada yozib qoldirsanglar, qo'ldan kelgancha sizlar so'ragan mashinalarni tushirib berishga harakat qilamiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Bir like bosishni unutmanglar.